Assalomu alaykum. Kod yozuvchi maxsus Spring Boot file darslariga xush kelibsiz. Demak, bugun sizlarga xudo xohlasa Atlas servis haqida gaplashishni boshlaymiz. O'tgan darsda shu narsani ozmoz yozib qo'ygan edik. Xo'p, mana o'sha berib yuborilgan fayl bizga keldi va o'sha faylni olib turib endi biz sistemaga, ya'ni deylik o'sha o'zimizning qaysidir C diskkami, D diskkami qatgadir yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va o'shani kodlarni yozib boshlasak Xo'p, birinchi navbatda mana shu faylni metodlari bor. O'sha metodlarni sizlarga ko'rib chiqsak. GetBytes degan metodi bor. U bizga mana shu faylni bayt ko'rinishini return qiladi. Ya'ni kim, masalan, hozir men bu joyni olib turib, files.getbytes nimani ko'radigan bo'lsak, xo'p, GetBytes desak, u bizga, bu bizga byte arrayni return qiladi. Byte array content deb yozib qo'ysam, oddigina masalan kontentni yozib qo'ydim. Endi bu exception suruv qilyapti. O'shani shuning uchun trackage'ga olib qo'ydik. Xo'p, deylik bizga qandaydir fayl berib yuborildi. U bizga shu byte ko'rinishda mana bu sistemaga keladi, ya'ni Java'ga keladi, Spring'ga keladi. Va o'sha multipart faylni hozir naroda remont bo'lyapti, remont ishlamayapti degan umiddaman. Va o'sha fayl bizga o'sha multipart fayl ko'rinishda keladi. Va uni ichidan biz byte getbytes metodini chaqirsak, o'sha kelgan faylni byte ko'rinishini bizga beradi. Ya'ni o'sha faylni o'zi byte ko'rinishini tasavvur qilyapsan, o'shani biz byte ko'rinishini mana bu olishimiz mumkin. Va keyinchalik mana shu byte ko'rinishini olib turib, biz xohlagan bir o'sha qandaydir ishlarni bajarsak bo'ladi. Xo'p, keyingi metodimiz get content type. Get content type deganda o'sha kelgan faylni tipini return qiladi. Masalan, image jpg, image png, delegation media mp4, bir bola mp3, hokazo hokazolarni return qiladi. Ya'ni kelgan faylni tipini return qiladi. O'shandan biz kelgan faylni tipini aniqlab olishimiz mumkin. Bu delik rasmmi, bu jpgmi, bu faylmi, bu delik o'sha json faylmi, mp3mi, mp4mi, hokazo hokazolarni aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, get name bu bizga mana shu faylni berib yuborilgan nomini beradi. Ya'ni faylning o'zining original nomi bo'ladi va o'sha fayl berib yuborilganda unga qo'shimcha nom berib yuborish mumkin. O'sha name'ni olishimiz mumkin. Xo'p, get original file name deganda o'sha faylni original nomi bo'ladi. Masalan, kimdir bu yerda mazgi degan rasmni upload qilsa, o'sha mazgi degan so'zni olishimiz mumkin bo'ladi. Get size bu size bizga o'sha nimani, faylni size'ini, ya'ni megabaytini beradi. Bu yerda byte ko'rinishda keladi. Ya'ni ma'mur o'qib qarasak, mana necha megabayt ekanligini return qiladi. Ya'ni fayl kelgan byte'ning size'ini, uzunligini return qiladi. Bu byte ko'rinishda bo'ladi, uni bo'lib o'zimiz megabaytga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi. Va get input stream degan nimasi bor, metodi bor. Kelgan byte arrayni input stream ko'rinishda return qiladi. Ya'ni o'sha faylni kontentini input stream ko'rinishda return qilar ekan. Bu o'sha asosiy ishlatiladigan metodlari edi. Endi keyingi o'shalarni ishlatib fayl sistemiga saqlab ko'ramiz. Demak, birinchi navbatda bizga o'sha qandaydir rasm keldi. O'sha rasm olib turib, biz qaysidir papkani ichiga joylashtirishimiz kerak bo'ladi. O'shuning uchun boshida fayl klassidan foydalangan holda bitta papka yaratib olamiz. Deylik, mana fayl dedik. Mana bu yerda nomini folder deb qo'ydik. Mana fayl klassini oddigina mana shu Java input outputdan input qilib oldik. New file deb attaches dedik. Hozir biz mana bu yerda hech qanday URL bermaganmiz. Faqatgina attaches degan so'zni yozib qo'yibmiz. Bu degani mana shu loyihani ichida, masalan Spring Boot file degan loyihani ichida attaches degan papka create qiladi. Mana shu narsaning o'zi. Agar deylik, mana shu papkani joylashtirishni xohlasam, deylik o'sha URLni olamanda, mana shu URLni o'zini joylashtirib qo'yaman mana. Va deylik hozir endi buni ikkita chap tarafga yoki bitta o'ng tarafga qilib qo'ysak bo'ladi. Mana bunday qilib. Masalan, C diskda users degan Bobur Jumani yozib, desktop, ya'ni o'zim desktopimda turibdi o'sha Spring Lessons degan o'sha papkaga ichida attaches degan papka yarat dedik, tushundingiz-a? Hozir bu yaratmaydi, o'shani biz folder sifatida ochib oldik. Bunaqa qilib o'sha nimani bersak ham bo'ladi, o'sha URLni bersak ham bo'ladi yoki boynagiday qilib o'sha kichkina mana buni qilib attaches deb bersak ham bo'ladi, tushundingiz-a? Hozir namuna uchun men bunaqa foydalanaman va u bizda mana shu joyda ko'rinadi-da, o'shuning uchun e'tiborda. Lekin siz o'sha C diskni, D diskni, A diskni, B diskni, xullas xohlaganini yozib qo'ysangiz bo'laveradi.
va folderni yaratib olishimiz uchun oldin bitta nima qilishimiz kerak? Mana shu folder točka existdan foydalanamiz. Hop, exist. Hop. Bu hozir chot ochkisi kelmadi. Na exists. Nega ochkisi kelmadi buni? Men yozdim, ha, fayl emas, uzr. Folder deyishimiz kerak. Folder exists deymiz. Ya'ni agar folder oldiga inkor qilib qo'yamiz, agar mana shu folderimiz bizda, ya'ni mana shu papka bo'lmasa, demak, hozir biz oldiga chiqqanda o'sha CD diskdan ko'rsatmadik. Bu degani mana shu papkani joydan oladi. Ya'ni shu loyihani ichidan mana shu papkani yaratib oladi. Tushundingizmi? Dedik, agar shu papka yaratilmagan bo'lsa, demak, o'sha papkani yarat deymiz. Mana bu joyda make dir degani bitta papka yarat degani, make dirs degani, agar biz ichmish bir nechta papka yaratmoqchi bo'lsak, make dirsdan foydalanamiz. Hozir bizda bitta papka bo'lgani uchun make dirni o'zini yozib qo'yaveramiz. Understood? Hop, demak, biz aytdik, agar attaches degan papka bo'lmasa, attaches degan papkani yaratib qo'y dedik. Tushundingizmi? Bu nima uchun kerak? Hozir mana shu upload qilmoqchi bo'lgan barcha fayllarimizni, medialarimizni mana shuni ichida yozib qo'ysak bo'ladi. Hozir konsentni o'chirmasak muzlab ketdi. Qomatni muzlaroq qilib o'tdik, xullas muzlatib yubordi. Demak, tushundingizmi? Attaches degan papka o'zi yaratib qo'yadi, agar bo'lmasa. Agar bo'lsa, ifning ichiga kirmaydi va pastga tushib ketaveradi. Va hokazo. Xo'p, undan keyin mana shu byte'ni o'qib olamiz. Ya'ni mana bu ishni qilishimiz kerak. Endi bu yerda hozir byte emas, content deb qo'yibdi. Ya'ni kelgan faylni, o'sha contentini, ichini, o'sha faylni o'zini ichini biz mana shu byte ko'rinishida oldik. Endi nima qilamiz? Endi qandaydir fayl yaratib, o'sha faylga mana bu contentni joylashtirib qo'yishimiz kerak. Ya'ni kim mana shu bizda mana bu joy yozib qo'yibdi. Hozir shu narsani ko'ramiz. Hop, past klassidan foydalangan holda biz bitta, hop, qayni ochkisi kelmayapti mana. Past. Mana. Hop, passes. Hop, passes to'shga get deb o'sha papkani nomini yozamiz. Mana shu papkani o'zi nomini yozdik. Agar bizda o'sha CDisk falon yoki DDisk falon bo'lganda, o'shani nomini yozib qo'yishimiz kerak. Ya'ni aynan mana shu biz folderni create qildik, o'sha folderni folderni URL bo'lishi kerak. Va file to'shga get original name dedik. Bu degani hozir boradida mana shu attaches degan papkani ichida buni dedik, masalan attaches ichida tasavvur qiling, biz mazgi.toshga jpg degan faylni upload qilmoqchimiz. Ya'ni faylning nomi mazgi.toshga jpg ekan, masalan mazgi.toshga jpg bo'lsa, demak, attaches degan papkani ichida mazgi.toshga jpg degan papka o'sha fayl yaratadi. Ya'ni mazgi.toshga jpg degan bo'sh bo'ladimi yoki bo'lsa o'sha faylni o'sha faylga ko'rsatib chiqib oladi. Agar o'sha fayl bo'lmasa, o'sha faylni virtualni yaratib oladi. Hali fiziki u bo'lmagan bo'ladi. Ya'ni o'sha fayl sistemada borib qarasak, u fayl hali yo'q, lekin o'sha xotirada qisman yaratilgan bo'ladi. Ichi bo'm-bo'sh bo'ladi. Tushundingizmi? Ya'ni o'sha attaches deb o'sha mazgi.toshga jpg'ni yaratib oladi. Demak, bizda o'sha faylimiz bor. Va keyingi qilayotgan ishimiz, biz o'sha faylga contentni yozishimiz kerak bo'ladi. Masalan, files to'shga write past deymiz, ya'ni mana shu pastda, mana shu URLda turgan, hozir bu pastimiz, demak, mana shu faylni yaratadi va shu faylga ko'rsatkich bo'ladi. Agar bu fayl bo'lmasa, demak, o'sha faylni shu nimada virtualni yaratadi va o'shanga ko'rsatkich qilib qo'ydik, pointer qilib. Endi shu pas orqali mana shu faylga nimadir ishlarni bajarsak bo'ladi. Endi biz aytdik, mana bu write dedik, mana shu pastdagi joylashgan faylga mana bu content degan faylni yoz, mana shu contentni yoz dedik. Ya'ni kim? Biz aytdik, mazgi.jpg degan faylni yarat va mana shu joyda aytdik, o'sha faylni yarat va uni ichiga mana bu contentni joylashtir dedik. Ya'ni bizga fayl sifatida kelgan o'sha baytlarni oldikda, o'zimiz bu yerda mazgi jpg'ni yaratib oldikda, mana shu baytlarni olib tirsilatib uni ichiga sop qo'ydik. Xuddani sotib keladiku, masalan ko'chada sotib yurgan paytda o'zi bonkasini olib keladi. O'sha bonkani olasiz, o'zingizni ichingizga solasiz, keyin bonkani qaytarib berasizda. Biz ham o'sha nima ish qilamiz? O'zimiz bitta idish yaratib, mazgi.jpg deb buni xohlagan nom bilan yaratsak bo'laveradi. O'sha расширениесi, ya'ni tipiga ahamiyatli bo'lishimiz kerak faqat. O'sha bitta idish yaratib, bizga berilgan o'sha kontentni, o'sha moddani, demizmi, o'sha baytdan olib, o'shanga sop qo'ydik, bo'ldi. Shundaysa xuddi shu ishni bajardik.
va mana shu ichiga yoz degan narsani mana shu mashqat 26-qatordagi kodlar bazar beradi. Ya'ni o'sha kontentni olib, mazgutoshga jpgni faylni ichiga hammasini yozibdi. Baytlarni birma-bir yozib chiqib bo'ldi, saqlant qildi. Va shu 26-qatordagi kodlar bazar bo'lgandan keyin bizning sistemamizda, ya'ni attach degan papkaning ichida mana shu fayl yaratiladi. Tushundingizmi? Va hokazo i oxirda return qilib o'sha faylni original nomini return qilyapmiz. Endi mana bu joydan buni olib tashlayman. Bo'ldi. Va hokazo mana mana shunaqa narsa bo'ldi. Hozir buni bunday qilib qo'ysam, demak, boshidan oxirigacha ko'rinyapti degan umiddaman. Mana bunday qilib qo'ysak, chiroyli bo'lib turibdi. Demak, bir qisqaroq qilib aytadigan bo'lsak, fayllarni, o'sha attachlarni, rasmlarni, videolarni saqlaydigan papkani papkaga ko'rsatish qildik. Agar papka bo'lmasa, o'shani yaratdik. Undan keyin o'sha mana bu bizga kelgan faylni kontentini olib oldik, o'sha ichidagi baytdan olib oldik va virtualni bitta fayl yaratdik. Agar bo'lmasa, bu fayl yaratiladi, agar bo'lsa, o'shanga ko'rsatish qilinadi. Tushundingizmi? Bo'lmasa, yaratilib, virtualni yaratib, unga ko'rsatish qilinadi. Va biz aytayapmiz, o'sha faylga mana bu ma'lumotlarni yozib qo'y dedik, ichiga yozib qo'y dedik. Bo'ldi, mana shu qatorda o'sha fayl yaratildi va yozildi. Bo'ldi. Va biz faylni nomini, original nomini return qildik. Va hokazo. Tushundingizmi? Agar sizda mana bu URL boshqacha bo'lsa, deylik o'sha C diskda falon papkada bo'lsa, mana bu joydan o'shani yozib qo'ysangiz bo'ladi. Yoki buni alohida o'zgaruvchi qilib, mana bu yerga o'sha o'zgaruvchini bersangiz bo'ladi, bu yerga o'sha o'zgaruvchini berib, bemalol tirsalatib ishlatsangiz bo'laveradi. Va hokazo. O'ylamanki bu tushunarli bo'ldi. 12-13 minutga qarab ketibdi darsimiz. Endi keyingi darsda buni test qilib, o'sha ishlash prinsipini yana bir marta sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bo'ladimi? Demak, keyingi darsda ko'rishguncha xayr. Omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain.